Suracan. Ne beres bu? Sen Kemal Eker'i bu yüge parıp keseyin. Aha. Kavarıp keseyin. Telefon kılaman o mu yatıttı? Telefonla ki cevap vermi yaptı? İki kum buldu, kurum mu yaptı? Şişli mükün. Oramızda baxt haqida o'ylamagan, baxtiyorlikni orzu qilmagan inson topilmasa kerak. Bugungi hikoyamizning qahramoni ham baxtli bo'lib yashashni orzu qilardi. O'zi o'ylagan, o'zi tushungan baxtga erishdim deb o'ylab hayot kechirardi. Va alaykum assalom. Dadasi, to'xting. Kecha Adajon 3 marta kelib ketdilar. Yaxshi. Nimasi yaxshi? Ertalab nimaga aytmadingiz deb meni koyibam berdilar. To'g'ri-da, nimaga aytmading? Voy, aytdim, eshitadigan ahvolda emas edingiz. Oyog'ida zo'rg'a turardingiz. Xo'p, gapni kaltaroq qil. Nimaga keldilar? Menga aytarmidilar? Boring o'zlaridan so'ring. Borasizmi? Qayerga? Uylariga-da. Hozir vaqtim yo'q, ertaga boraman, ishim ko'p. Erta-perta demang, doim shunaqa qilib orqaga surasiz. Boring hozir. Bo'pti. Sen boraver, men o'zim orqangdan boraman. Boring albatta. Bo'pti, mana hozir boraman. Xo'p, yaxshi boring. Kemal akaning ayolları vafot etganiga bir necha oylar bo'ldi-yu. Ammo baribir shu dard u kishini ezib qo'ydi shekilli. Qattiq tushkunlikka tushdilar. Shu sabab ularni o'z holiga qo'ymay mahalla fuqarolar yig'iniga tez-tez chaqirib turamiz. Gerçi işimizni bilib, bajarib eplasaydi, u kishini ko'ngli uchun, aka, shuni baribir o'zingiz ko'rib bersangiz, aka, baribir sizni yo'lingiz boshqa, yo'q demang aka deb, qayerga borsak birga olib ketardik. Chalg'isimni tez-tez choyxonalarga olib keldik. Ammo u kishini ayoli bu olamni tark etib yolg'iz qolganiga yetmaganday noqobil farzandning dog'i u kishining qaddini bukib qo'ydi-da. Aleyküm assalam, ha oğlum? Gel oradan mı kahvaltı götürdün? Yaşlı mısın? Yaşlı mısın? Ki otur. Amin. Tinçliği hatır gelmeyiz. Yaxshi bo'lsam. Yaxshimisiz? Rahmat, bolalaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Tuzimisan? Yo'qlagan ekansiz. Yo'qlaganim. Bu
tungi klublarda ko'rishdi seni. Yosh-yosh har xil qizlar bormish. Behayo ayollar bilan ko'rishibdi. Nima gap bu, bolam? Ertalab ishga chiqib ketsam, kechikib ketsam, sizni ko'rishga vaqtim yo'q. Qanaqa qizlar bilan ko'chada yuraman? Qiziq gapirasiz. Bolam. Shamol bo'lmasa daraxt uch qimirlamaydi. Bir gap borki, bu gap chiqqan. Qo'ysangizchi. Chiqa qol. Chiqa qolmi? Ha, qalisan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Namuncha kuttirdingiz? Ertaga ham kelardingiz? Voy, assalom, kutib qoldingizmi? Ha, kutib qoldim. Xafa bo'ldingizmi? Ha, xafa bo'ldim. Xursand qilaringmi? Qo'lingizdan kelarmikan? Voy, assalom, men sizni deb 7 million sarflaganman. Ko'ningizmi? O'sha ko'ning tanlagan ko'ningiz. Ha, 7 millionga shu Niyat degan ko'ynagingiz. Xursandmisiz? Yaxshi ham borsiz. Rahmat. Bo'ldimi? Bo'ldi. Ketmaydi. Maqsadga o'ting. Nimaga chaqiruvdingiz? Bor yo'q o'zi ikkitasan. Ikkita donasan. Sen opang, Xudodan tilab tilab olganman senlar. Pochchayni ko'rib turibsan. Yotuqliq, nogiron. Opang siqilib tomon bo'ldik yo'q. Ko'rib turibman. Qo'limdan kelgancha yordam beryapman. Uni ortiq nima qilib beray? Pul desa pul berasan. O'zingiz ham bitta qo'lida o'tiribsiz. Borsangiz bo'ladi-ku men. Hamma sharoitim bor uyimda. Nima qilasiz bu uyda yashab? Tushunmayman sizga. Keyin bilasan meni qadrimmi? Keyin kech bo'ladi. Shunga chaqiruvmidingiz meni? Yana o'sha eski ertak, eski qanaqadir rivoyatlarmi? Vaqtim yo'q, dada. Tez-tez gapiring. Ishga borishim kerak hali. Bo'pti. Senga javob, bolam. Ishlaringni rivojlanib bersin. Boraver. Sog' bo'l. Hammaning orzu-havosi bor. Farzandlarni ayniqsa shu kunlarda ayniqsa kelin tushgandan keyin alohida yashashni xohlaydi aksariyati. Bu yomon narsa emas. Mani otam rahmatli aytardilarki, bir tug'ilish bor, bir yashash yo'q. O'g'lim degan gapni ko'p gapirardilar. Biz albatta ota-onamizni quchoqdan bag'ridan ketkimiz kelmasdi. Haligacha ham shu ota-onam uyida turaman men. Chiroqlarini yoqib o'tiraman. Lekin ota-ona shu uyda katta bo'lgan shu uyga mehrini bergan, shu uyda farzandlarini dunyoga keltirib, ularni voyaga yetkazgan. Albatta, bu har bitta
hovli dege yoki o'sha uydagi devorlar bunga shunda singib ketganki, bu bir vujudini bir qismiday bo'lib qolgandek. O'shaning uchun ota-onalar farzandlarini mayli alohida yashasin, lekin haligi xabar olmaslik, haftalab, hattoki oylab xabar olmaslik bu albatta bu bizning millatimizga to'g'ri kelmaydigan bu iymonli insonlarni ishi emas deb bilaman. Yana qancha kutaman? Telefon qilaman. Alo, assalomu alaykum. Ha canım, va alaykum assalom. Kelyapsizmi? Ha, men yo'ldaman. Namuncha kech qolib ketdingiz? Ko'rmaysanmi, ozgina dadam oldiga kirib ushlanib qoldim-da. Qayerdasan o'zing? Men har doim uchrashadigan restoranimiz oldida turibman. Restoran oldami? Stol zakaz qilib qo'yganman. Kirib o'tirib turing, hozir boraman. O'zingga yoqqan ovqatlardan zakaz qilib tur. Xo'p canım. Bo'pti canım. Bo'pti xo'p. Yoshi kattalar, o'g'ling kofir bo'lsa, kelining musulmon bo'lsin dedilar. Otaning kelini ana shunday mehribon, g'amxo'r, oqibatli edi. Yo'l bo'lsin. Adajonga yo'qadigan taom pishirgandim, shunga yo'qlab ketib otdim o'zim. Voy, yaxshi bo'pti. Keling, qiyib o'tiradigan bo'lib. Mayli, yaxshi borib keling. Xo'p, sog' bo'ling. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Qayerdan kelyapsiz? Onangga dori olib kelyapman. Qo'lingizdagilar nima? Biratola bozordan qilib kelyapman, bolam. Nimaga o'shani menga aytmaysiz? O'zim olib kelib berardim shu narsalaringizni. Sengami? Sen oldi mashinadan tush. Ha? Mashinani berganini senga. Men otang bo'laman seni. Qo'limdagilarni ol. Undan ko'ra onangni borib ko'r. Xo'p, ko'raman. Ishlarim ko'p. Bo'sh qashishga vaqt yo'q hozir. Ha, senda ishing ko'p. Undan ko'ra onangni borib ko'rsang bo'lardi. Mayli. Kechirib o'tarman. Ko'rganim. O'zing bilasan. O'sha farzandni birinchilamchi tarbiyasiga bog'liq, ikkinchisi kibr. Ba'zi insonlar shunaqa katta bo'lgandan keyin bir qaysidir lavozimlarga chiqib olgandan keyin o'ylaydiki, men o'zim shunga erishdim deb o'ylaydi ba'zi birovlar. Endi to'g'ri, bu kamdan-kam uchraydigan holat, lekin uchrab turadi, to'g'ri. O'g'illi o'ziga insof bermasa foydasi yo'q. O'g'il otasiga kechki payt o'taman degandi. Shu kuni, ertasi, indini, kelgusi haftasida ham kelmadi. Qachonki onasini joni uzilgan kuni yig'lab keldi. Aybini yummoqchi bo'ldi. Onasi o'lganda shunaqa ma'raka qildi. Ma'rakaga butun bir shaharni aytganmi deyman-da. Odam kelyotibdi, kelyotibdi, ket uzilmaydi. Endi stolni ustida yo'q narsani o'zi bor. Asa boyotchi odam ekan-da u. Nimasini aytasan? Erona pistasigacha. Somsa tarqatdi. Bir mahal osh ham keldi. Osh ustida qazgan bor, tuxumlari ham bor. Shuni o'zi odamlar shunday kutib olyaptiki, g'oddayib qo'llarida telefonlari bilan. Bu mammanligi kiradi-da otaxon bu. Masach, mayliku ya. A shu hurmatni onasi tiriklik paytida qilmaydimi? Ha, onasini zor-zor yig'latib o'tdi ya. A shu qara. Bolam, bolam.
Er kişinin hayatı da iki nersi azap eken. Biri nabab farzand bosa, ikincisi ayolinden günü kub yaşap kozan eken. Oğlumni haftalab ko'rmay qolaman. Har kuni kechqurun bola chaqasidan ovqat chiqaradi. Men ularning ovqatiga emas, bir og'iz shirin so'ziga zorman. Ota degan bir og'iz so'zni gadosiman. Gadosi. Hazır. Ya assalamu alaykum. Ey va alaykum assalom. Yaxshimisan bolam? Siz sog'lar yaxshimi? Rahmat. Sizmisan? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat otaxon. Ke bolam, kir, uyga kir. Uyda gaplashaylik. Ke. Kir, kir. Uyga. Yo, yo, komandir. Rahmat. Sal shoshib turdim. Ha mayli. Ustoz, nima bo'ldi? Nega kayfiyatingiz yo'q? O'zim shunday bo'lam, hammasi yaxshi. O'g'il-qizlaringiz xafa qilmadimi? Yo'q, nega xafa qilishadi, bolam? Hammasi joyida, men ulardan roziman. Ish qilib, hammasi orqamda qolsin. Ro'zg'oringizda biron-bir kamchilik yo'qmi, otaxon? Yo, yo, yo. Nega? Hamma narsamiz yetarlik. O'ziga behisob shukr. Hammasi yaxshi. Unda gap bunday, otaxon. Oqsoqolimiz sizni yo'qlagandilar. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Baraka topsin oqsoqolimiz. Kecha aytayotdi, choyxonaga bir osh buyurib qo'ysam, 3-4 kishi bo'lib bir chaqchaqlashib, bir maza qilsak deb. Shunga bormasam nima qilarkin, bola? Yo, yo, otaxon, bormasangiz bo'lmaydi. Menga shunday topshiriq berdilar. Otaxonni qanday bo'lmasa olib kelgin dedilar, otaxon. Bo'lmasa sen borib turaverman, yetib olaman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'lmasa men shu yerda. Ustimga enimga shunda kiyaman chiqaman. Bo'ldimi, bola? Shu yerda olib turaman, otaxon. Xo'p, xo'p, xo'p. Bo'pti, bo'pti, bola. Xo'p. Xo'p. Hozir. Keling, keling, otaxon, boshlang. Keling. Keling, otaxon. Kiring mana, keling. Kiring, otaxon. Bu yerda, bu yerda, otaxon. Ha, bu yerda. Kiring. Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizlarmi? Bahodirjon, qalaysiz? O'zingiz taka yaxshimisiz? Sog' yaxshimi? Qani? Ke bola. Qanib dedo. Alloh akbar. Yaxshi yuribsizlarmi? Tushunmisizlar ishlamdan charchamni andib olishlar yaxshimi? Yaxshimisiz og'ayni, tushunmisizlar? Salomatlik yaxshimi? Ishlamdan charchamni yaxshi keldinglarmi? Tushunmisizlar? Ha. Ha, rahmat. O'zingizlar qanaqa? Oqsoqol qanday kelmadilarmi? Oqsoqol bilan xonalarida gaplashib o'tiraverib vaqt o'tib ketganini bilmaymiz. Kelib turuvdik. Birdan majlisga chaqirib qoldi. Hozir biri uchrashib ko'rishib kelay, o'shaqa kelaman darro dedilar. Kelib qolarlar. Qarang, otaxon yolg'iz farzandda yolchimadi.
Farzand otani unutdi. Onasidan ajraldi. Endi otaxon yakkalanib qoldi. Endi nima desam bo'ladi? Bu otaxonning holi, ahvoli albatta achinarli. Do'stim, namuncha qilasan. Buni hayot deyishadi. Og'irini kesamiz. Yosh kunlari kutib, kulishib, el qator o'ynab kulgursang bo'lmaydimi, do'stim? Nima kerak bor o'zing shuncha siqish? Hayot dunyo yashagani bitta kelamiz. Sal o'zingni qo'yib yubor. Yashashga harakat qilgin. Nimaga siqilasan? Darding bo'lsa aytgin. Do'stim. Qayerda xato qilganman? Nima uchun bunaqa? Hech bilmay qoldim, do'stim. Boshimni ko'tara olmay qoldim. Qanotimni qayirib qo'ydi bu bola. Men bitta narsani so'rayman. Hech kimning farzandi mana shunga o'xshagan bo'lmasin. Xonim, qayerga ketyapsiz? Uyimga, otamning uyiga. Mabodo sizning uyingiz mana shu emasmi? Edi. Bizning uyimiz edi shu kungacha. Endi bundan buyog'iga jazmaningizga siylov. Gapni ko'paytirma, kir ichkariga. Qaytmayman. Yaxshilab o'ylab ko'rdingmi? O'ylab bo'ldim, qarorim qat'iy. Keyin afsuslanmaysanmi? Yo'q, aslo afsuslanmayman. Keyin afsuslanmasang bo'ldi.
o'ynab kulding. Hayotning ma'nosi neligin bilding. Mansab, boylik deya yugurding, yelding, otang onang uchun ayt, nima qilding? Hayotlik chog'ida Alloh rizosini, ta'ziming bajoqillik qilma minnat, oltinga alishma hech duosini, bilsang onajonlar poyida jannat. Ba'zi bir yoshlarga aytadigan gapim shu. Mana shu she'rni mag'zini chaqqisa menimcha shunga javob bo'ladi bo'lmaymi? Azizlarim, bilaman. Hozir kimning tili lol? Kimlardir chuqur uyga to'lganlar. Axir endi bu o'g'ilga nima deb maslahat berish? Dardiga qanday malham bo'lish mumkin? Ota-onasining tiriklik chog'ini g'animat bilib, shaksiz duolarini olib qolmagan. Oqibatsiz ko'rinmak o'g'ilga qanday maslahat bor?